Güzel yapacağım Asım, merhaba. Yaz gelse, daryodan suvlar oqar. Kızlar ise yigitlerge hoşlarını kokadı. Dizayn cemaası bugün başka cemaalarını kongliğe yokadı. Biz kullarda yoshlar telekanalida janob hech kim. Haqiqiy asl o'zbek millatiga mos bo'lgan yigit afrikalik qora tanli qizni sevib qolsa, u uni qo'lini olib, qo'lini so'rab ko'nglini olish uchun nima qilishi mumkin? Assalomu alaykum va kechirasiz. Siz sollarga yaxshimi? Men o'rtoqlarim maslahati bilan siz restoraningizga keldim aka. Toshkentda eng zo'r restoranmi? Bilasizmi, taqdir bilan haligi taqdir hazili mi bilmadim, bu peshanammi? Afrikalik bir qora tanli qizni sevib qoldim, shalcha restoraniga qabul qildim. Bugunga o'ylanishim haqida aytmoqchiman akajon. Bo'ldi, gapim. Va sizdan bitta iltimosim shu uzuk uzatgan paytimda bir romantik musiqa qo'yib bersangiz. Bilagansiz, bo'ldi. Rahmat aka. Gloria, keldingmi? Gloria, bilasanmi? Men oxir o'ylab senga o'ylanishga qaror qildim. Iltimos. Menga turmushga chiqsang. Gloria. Yo'dim, iltimos. Hammayimni oppa qo'yibsiz. Ko'rmasin, maske etib bu afrikalik qora tanli qizdim. Maske romantik musiqa deganda buni nazarda tutganim yo'q. Siz shu musiqa qo'yingki, o'sha musiqaning ichida Afrikani, o'zini qishlog'ini, Afrikada nima yashaydi, hayvonlar yashaydi, bundoq chiqsangiz jungli, o'shalarni eslab. Bo'ldi, shunaqa demaysiz. Gloria, og'zimga tushmaydi. Iltimos, menga turmushga chiqdim. Amin.
jahon urushi hammamizni xotiramizni mudhish muhrlatib qolgan. Ammo tasavvur qiling, xuddi o'sha ikkinchi jahon urushi davrida ham qunoqlar va zukkolar bo'lgandi. Chunki qalbi go'zal inson hech qachon razolatga, yomonlikka qo'l urmas ekan. Qalbi go'zal bo'lgan inson odamlarga faqat ezgulik, yaxshilik ulashar ekan. Hurmatli qalbi go'zal aziz muxlislarimiz. Agar mabodo oldingizdan shunda donishman chiqib, yer tegida oldin qozon nima deb so'rasa, sabzi deyman. Rahmat, aziz do'stlar, g'ayrat